Assalamu alaikum, neyce çıbara canlarım? Sağ mısınız? Üyde zevk koymayasınız mı? Vaktinizini maraqlı meşgulatlarla sarkılayasınız mı bola canlar? Onday bolsa kelinglar bugün sizler bilen yana sanat merkezi de türlü xil bezaklardan foydalanıp balık yasaşını o'rganamiz. Balık yasaşımız için bizlerge renkli kağızlar, kalemler, marker, qaychi, chizg'ich ve yelim kerak bo'ladi. Mana endi bolajonlarim, kerakli jihozlaringizni yoningizga keltirib oldingizmi? Unday bo'lsa, balıq yasashni boshlaymiz. Men zarg'aldoq rangni oldim. Sizlar ham o'zlaringizga yoqqan rangli qog'ozingizni olishlaringiz mumkin. Qani endi bolajonlar, rangli qog'ozimizni xuddi menikidek qilib buklab oling. Bolajonlar, rangli qog'ozingiz mana shunday shaklga keldimi? Unday bo'lsa, uning keraksiz joyini qirqib olamiz. Mana bolajonlar, rangli qog'ozimizni keraksiz joyini qirqib oldik. Endi uni chizg'ich yordamida chizib olamiz. 1 santimetr hajmda chizg'ich yordamida chizib olamiz. Agar chizishga qiynalsangiz, ota-onalaringizdan yordam so'rang. Mana mening jajji tomoshabinlarim, qog'ozimizga chizg'ich yordamida chizib oldik. Endi uni ozgina joydan qo'yib, qirqib olamiz. Mana bolajonlar, ozgina joydan qo'yib qirqib olamiz. Qaychidan foydalanishda ota-onalaringizdan ko'mak so'rang. Mana mening jajji bolajonlarim, rangli qog'ozimizni qirqib ham oldik. Endi uni ochamiz. Va boshda qirqilgan tomonidan boshlab yelimlab boshlaymiz. Buklangan chiziq yonidan yelimni yopishtiramiz. Mana bolajonlar, qorin qismini ham yelimlab oldik, dum qismi yelimlanmaydi. Endi bu tomonini ham yelimlab olamiz. Mana mening jajji tomoshabinlarim, baliqchamizni ham yelimlab bo'ldik. Endi unga ko'zchasini va og'izchasini chizib olamiz. Bolajonlar, qog'ozchamizning uchini og'izcha uchun qirqib olamiz va uni qayirib yelimlaymiz. Mana jajji bolajonlar, og'izchasini ham belgilab oldik. Uni marker yordamida chizib olamiz. Ko'zchasini ham marker yordamida chizib olamiz. Mana mening jajji tomoshabinlarim, baliqchamiz ham tayyor bo'ldi. Siz ham uyingizda, albatta bo'sh vaqtlaringizda oyijoningiz yoki dadajonlaringiz bilan birgalikda baliqchani yasab ko'rishingizga ishonaman. Yanaki faoliyatlarimizga qadar ko'rishguncha, xayr!